yana osmonlarga qaradim. Bitta tilagim bor edi, onamni bir marta ko'rsam edi. To'rt yoshli bola edim, qo'limda o'yinchoq. Dunyoni bilmasdim, yuragim edi beg'ubor. Bir kun ketdingiz, ujim qoldi bo'y. Onajon, sizsiz qanday ulg'aydi bu o'g'il. Esimda ovozingiz, mehringiz, kulgingiz. Ko'zimni yumganimda keladi yuzingiz. Yillar o'tdi, men katta bo'lib ketdim, lekin ichimdagi bola sizni kutdim. Hamma vaqtda bo'laydi deydi menga, lekin sog'inch ketmas ekan yurakdan. Yonimda odamlar ko'p bo'lsa ham, hech kim ona bo'lolmas ekan. Onam, Allohim, bir savolim bor sendan. Nega olding uni mendan? Men hali onajon deb to'ymagandim, mehriga hali qonmagandim. Allohim, onamni qaytar bir zumga, faqat bir marta bosay bag'rimga. Aytilmagan gaplarim bor g'ari, ko'zimda qolgan yoshlarim bahari. Tushimga kirgin onajon, iltimos bir so'z ayting bolam, qo'rqman men yoningdaman. Bu dunyoda yetmagan mehringizni, jannatda kutaman sizni onajon. 17 yoshga keldim bugun qarang, lekin yuragimda sizsiz qolgan armon. Ba'zan odamlar kuladi, men ham kulaman, lekin ichimdagi dardni kimga aytaman? Menga ham bolam deb aytadigan ovoz kerak, qiyin kunlarimda yonimda turadigan kerak. Yiqilsam qo'limdan tutadigan inson. Dunyoda bitta edi, u ham siz edingiz onam. Men sizni ayblamayman, bilaman taqdir, lekin ba'zan yuragim so'raydi axir. Nega men, nega bunchalar erta javobsiz qoladi bu savollar yana? Agar meni eshitsangiz osmonda, biling o'g'lingiz unutmagan sizni. Men hali ham siz bilan gaplashaman, faqat javobingizni eshitolmayman. Allohim, onamni qaytar bir zumga, yoki tushimga yubor yana. Bir marta aytay sog'indim deb, bir marta eshitay ovozini yana. Onajon,
Agar jannatda meni kutayotgan bo'lsangiz, men sizni sog'inib yashayapman.